أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أستاذلار. Bitta joyda eshitib qolgan edim. Qaysidir so'zni zikr qilsa, olamdan o'tgandan keyin ham o'sha so'z unga savob yozdirib turadi deb. Iloji bo'lsa shu zikrni aytib bersangiz. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Bandani vafotidan keyin orqasidan to'xtovsiz borib turadigan eng buyuk zikr bu Qur'ondir. Inson Qur'oni Karimga bo'lgan muhabbati, unga bo'lgan munosabati, Qur'oni Karimni yodlashga bo'lgan qiziqishi va unga amal qilishga bo'lgan harakati tufayli uning zikri, undan keyin qoladigan xotirasi boqiy qoladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning mashhur hadislaridan biridir. Qiyomatda Alloh taolo qoriyga, Qur'on yodlaganga Iqra wartaqi fa inna manzilatak inda akhir ayatin taqra'uha degan tatluha degan boshqa bir rivoyatda. Ey qori, qani Qur'onni qiroat qilaver, Qur'on qiroat qilaver. Darajang ko'tarilib boraversin, ko'tarilib boraver. Seni jannatdagi manziling, o'rning, joying, makoning qachon qaysi oyatda tugatsang, nimani qiroatingni, o'sha joy seni joying degan ma'nodagi Alloh payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Demak, afdaluz zikr inson hayotida qilgan zikrni oxiratda qoladigan eng buyuk zikr bu Qur'on tilovati bu. Ammo inson bir amal qildi, qilgan amalidan keyin vafot etganidan keyin ham orqasidan to'xtovsiz borib turadigan narsalar haqida nabiyimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarini Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan mashhur hadislarida juda ko'p marotaba eshitilgan izan qata mata ibn adama inqata anhu amaluhu. Odam farzandi vafot etsa, undan barcha amallari uziladi, to'xtaydi. Vafot etdi, bo'ldi, kesildi. Namoz o'qish yo'q, roza tutish yo'q, zikr qilish yo'q, ehson qilish yo'q, birovga yaxshilik qilish yo'q, hech narsa qilish demak yo'q. Faqatgina 3 ta amalidan qiyomatgacha borib turadi uning orqasidan qilgan ishi. O'sha hadisda birinchisida sadaqa-i joriya deganlar payg'ambar alayhisolatu vasallam bir ish qildi. O'sha qilgan ishi odamlarga doimiy foyda berib turadi. Ko'prik qurdi, maktab qurdi, madrasa qurdi, masjid qurdi, bir kambag'allikni o'ylantirib qo'ydi, bir o'yi yo'qni o'ylik qilib qo'ydi, kasallikni tuzattirib qo'ydi va hokazo. Bu sadaqa-i joriya. Undan keyingisi orqasidan tinimsiz duo qilib turadigan valadi solih, solih farzand. Undan keyingisi demak bir ilm qoldirdi. Qoldirgan ilmi tufayli odamlar manfaatlandi, odamlar kitobini o'qiyapti, gapirgan ma'ruzasiga amal qilyapti. To qiyomatgacha mana shu narsalarga amal bo'lib turar ekan, uni joriy qilib ketgan odamga inshaalloh Allohning rahmati, barakoti, ajri, savobi to'xtovsiz borib turadi. Mana shu narsaga e'tibor berish kerak bo'ladi shu savoldagi holatdan. Demak, shu 3 ta narsa insonning orqasidan to'xtovsiz borib turadigan amal hisoblanadi. Vallohu ta'ala a'lamu bissawob. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.